أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين آمين. أما بعد فقال المصنف رحمه الله تعالى قال ويسقط برؤية ما يوجب العلم بالمقصود. Biz xiyar ru'ya üstü to'xtalamiz. Xiyar ru'yaninki isbotlanish sharti ash kurashdir. Ko'rgan chaqda ondan bu ixtiyorlik isbotlanadi. Ani ko'rdi desak, kurashni biz mesela umum ma'nosida tushunamiz. Shu tovarni atrofliq bilishni ru'ya deymizdir. Hem şu bilish qachon vujudga chiqsa, shu chaqda ondan bu xiyar ru'ya huquqi bekolab ketadi. Kavajhil adami, hozir qul setib olgan ahvolda shu qulning yuzini ko'rsa hisob dedi. Shu bilish vujudga chiqdi, shundan shu chaqda hisob ya hisob emas deyishi lozim. Va vajhi dabbati va kafaliha. Ular setib olgan ahvolda mesela at keçer degandek bir narsa setib olsa, beshini va oq tarafini ko'rsa, shu al-ilm vujudga chiqadi deydi. Kafal yani keyin tarafi. Bizga ba'zi ulamolar to'rt butunni ko'rish lozim deb qaragan. İmam Muhammed'in kelgan bir rivoyatda beshini ko'rsalar yetarlik. Odam zotga o'xshash deb hayvonni odam zotga qiyos qilgan. Degan bu mazhabning shu mu'tamad qarashi ular setib olgan ahvolda beshi bilan oq tarafini ko'rsa maqsad ado bo'ldi. Kurash vujudga chiqib, shu joyda ixtiyorlikni ishlatish lozim, ishlatmasa bekor bo'ldi deydi. Va ru'yatu thawbi matwiyan va nahwihi. Kiyim-kechak, rah, binasi bo'lib qolsa, qatlaqli qilib qolsa, qatlaqli holatda ko'rsa, ko'rish vujudga chiqdi. لأن رؤية الجميع غير شرط. Çünkü bunda ahvallarda hem yerini ko'rish shart emas. لأنه قد يتعذر. Çünkü bazıda hem yerini ko'rish ta'sir bo'lishi mumkin. Mesela hozirmi ko'ngilni chiroyli qatlab xalqning ichida chaplatadi. Uni cho'p ko'rib boqmaymiz odatda. Shundan ham setib olamiz. Yata'azzaru cho'p ko'rmasak uni qatlab sapolmayman deb do'konchi qaplab qolishi mumkin. Faktufiya bi ru'yati ma huwal maqsud. Shuna maqsad qilingan narsani ko'rish bilan kifoya qildik. Ya'ni shuningki eng muhim tarafini ko'rsak, hammani ko'rgan bilan o'xshash. Mesela ko'ngilningki yaqsi bilan oldi tarafi shunda ko'ransa, ko'rgan hisobda bo'ldi. Bu hamda qanday narsada shunda bir qismini ko'rsak, hamma ko'rgandek bo'ldigan narsada shunda. Agar unda bo'lmasa tafsilli ko'rish lozim. Vel vejhu fil adami huvel maqsud. Adem zat sodisi, yani qul sodisida chiroyi, yuzi shu maqsad qilindi. Ba'zi qullarning setilishda ba'zi muskullari, badan qurilishi maqsad qilinishi mumkin. Ala tara anna thamana yazdadu wa yanqusu bil wajh. Qaramamsan deydi. Bu baha, ashqulning bahasi, chiroyi qarab ortiq yakam bo'ldi. وكذلك الوجه والكفل في الدابة. Ularning shunda yuzidan oq tarafi. Endi oq tarafi ularning kuchliq va ojizlik, semiz o'roqligini ko'rsatishi mumkin. Wa amma thawu fal muradu thiyab allati la yukhalifu batinuha adh-dhahir. Endi yuqorida qatlaqliq rah va kiyim-kechaklarning üst tarafidan ko'z hisob deyishimizda ishchi shu ko'rinib turgan yerga o'xshash bo'lgan bo'lsa, shunda amma idaqtalafa, amma ishchi ko'ranmagan qismi ko'ringan qismiga o'xshamaydigan bo'lib qolsa, fala budda min ru'yatil batin. Ish tarafini ko'rish lozim. Va kadalika la budda min ru'yatil alami li'annahu maqsudun. Shundaqla osh kiyim yoki rahga tikilgan gul masalan, kashta bir narsa bo'lib qolsa, shuni ko'rish lozim. Masalan, ba'zi kiyimlarga yanga, yoqsining atrofiga bizning kanvoy ko'ylakdek gul ishlaydi-ku.
işleyen gulunu kurash lazım dedi. Sahih Buxoriyda Hazrat Aisha radhiyallohu anha rivoyat qiladi. Annabi sallam salla fi khamisatin laha a'lam qaratun. Lekin ayında a'lam ba, alam ba. Yani yengiga oq belgi sağam bo'lishi mumkin, yaqisqa oq sağam bo'lishi mumkin. Li'annahu maqsudun. Çünkü aş keşte yoki ishlangan gul alayda biz diqqat qiladigan, e'tibor qiladigan narsa. Biz shuni ko'zlab setishimiz mumkin ash kiyimni. Va fid dari, yani uy savdosi qilgan vaqtimizda la budda min ru'yatil abniya. Qurilishlarni bir quru setib olgan holda o'ldiki bino, uylarni qurilishini ko'rishimiz lozim. Fa illam yumkin bu qurilishni ko'rgil bo'lmasa, yuktafa bi ru'yatil zohir. Sirti qarablan bo'ldi qildi dedi. Bu aslida İmam Abu Hanife rahmetullahi alayhi Kufa'daki çağda oturup qo'ygan qarash. Kufa Basra Hijriya 14-16 yılları sahabildan planlab shaharlashtirgan yeni qurilgan shahar bu. Da yeni qurilgan shahar shu planliq kesib bu shahar cho'ng kichik har xil 3-4 xil kesib bilan uy qildiga oyinda qurilish qilgan bo'lgan ekan. Sirtdan shunda qarasa, bu 3 yig'izlikkan, 2 yig'izlikkan deb bilan hammasi o'xshash. Mesela kichik bir shaharchining ichida bir xil uy saqam bo'lsa, uning ichida masalan 2 yig'izlik, 3 yig'izlik 2 xil bo'lishi mumkin. Shuna qarasam, 2 yig'izlikkan, 3 yig'izlikdan deb shuni o'qsa, uning ichidagi hammasi o'xshash bo'lgan ekan, shu yetarlikdi deydi. Lekin İmam Zufar rahmatullohi alayhi ya uyning ichiga kirib ko'rish lozim. Mesela biz binoni oldiga kelib, bu binodagi o'yinning ba'zisi kirib baqqan bo'lishi mumkin. Ma 2 yig'izlik, ma 3 yig'izlik 2 xil uy bu binoda desak, shunda qarablan 3 yig'izlikkan sirtdan qarablan hisob desa bo'lmaydi. Chunki ichsak, uning oshxonasi chiniqishlanganmi yoki ma balkoni mandami, nima har xil bo'lishi mumkin. İmam Zufarning qarashi bu mazhabda sahihroq qarash. Yani hozirgi zamonda shu munosib. Ma kitobda degani Muxtasar al-Quduriyda bayon qilgan qarash. Bu aş Kufaninki bir xil sağam öyleriga qarab degan hukm var. Wala budda fi shatil lahmi min al-jas. Go'sht uchun setib oldigan mallarni qo'y setib olsak, tutpaqcha orqali ru'ya yoki al-ilm hosil bo'ldi. Go'sht bormi yo'qmi da tutpaqlan gap. Wa shatid darri wan nasli min an-nazari ila ad-dar'i ma'a jami' jasadiha. Eğer bir qo'yni sütü uchun setib olgan bo'lsak yoki qo'ziltib avtish uchun setib olgan bo'lsak, o chaqda yilini qarash lozim, ham butun jismini qarash lozim. Ad-dar nishada sut. Lillahi darru. Shunday gap bor. Lillahi darru. Bu bir xil ajab narsa, ajab isil kishi ekan ma'vo degan gap. Dar degan shu sütga bunda yaxshi, shunda bir obdan narsa bo'lgan ekan, buning bütün ishlar ajab Alloh uchun bunda sarf qilgan kishi ekan bu degan ma'no. Wa'tubira bihada jami'ul mabi'at. Yoki wa'tabir bihada jami'ul mabi'at desak. Yani bu shu misollarni asos qilib turibsan. Boshqa setilgan tovarlarning uchun qiyos qilsam bo'ldi. Yani bundan maqsad nima uchun setib olamiz bu shuni deganga qarashlar. Setib oladigan maqsad qarab turib, ana shu lozim bo'lgan tarafiga diqqat qilib qaraymiz deydi. Masalan, yeydigan narsalar qolsa, ta'mi bilan bilish mumkin. Atri bo'lib qolsa, purapaq bilan bilish mumkin. Qala fa in tasarrafa fihi tasarrufan laziman, tasarruf lazim. Yani bu setib oldi bu. Ko'may setib oldi. Shama ko'sa xiyar ru'ya bo'ldi. Yo'q olmayma deyish haqqi shu char bo'ldi. Yani bu shu tovarni ko'may setib olib turib, ammo o'zining mulki bo'lib qolsa, ayni qo'ldan chiqadigan shaklda bir ishni qilib qolsa, biz o'tganda degan misol shu. Mana حتى لو باعه مطلقا أو بشرط الخيار للمشتري أو أعتقه أو دبره أو كاتبه أو رهنه أو وهبه وسلمه يمشو تصرف لازم
bunda bir ishni qilib qolsa, yani ko'may setib olgan tovarni qo'ldan chiqaradigan ishdan birini qilib qolsa, masalan bir qulni setib oldi, ko'may turib, setib olgan qul ozod deyapti. Ev ta'ayyaba fi yadi, yoki mushu mulkida turib, aytna qilib qoldi. Sunib ketdi masalan. Yani sunib ketganliklarim endi o'linmaydi. Yani lazım bo'lib ketdi degan gap shu. Ev ta'azzara raddu ba'dihi, yoki bir qismini endi o'linmaydigan bo'lib ketdi. Masalan, bir qur kiyim olgan bo'lsak, kostyum bir olgan bo'lsak, bu ishdan dazmol solmay, binasida ya yo'lda akilayotqicha ya bir sho'g'chi ko'yib ketdi, bir ish olgan bo'lsa, bu kostyumni chapinni ham endi payqalanmaydi. Bu yalnız satılmaydı ona. Bir qur bo'lish lozim dedi Alloh. Ev mata yoki mushu setvagochi o'lib ketdi. Endi bu miras qolmaydi dedi-ku. Bu haq miras qolmaydi degan ekan ish tugdi. Yani ashbay lazım bo'lib ketdi. Batalal xiyar, mushu xiyar ru'ya bekavlab ketdi. U soda, yani ko'may turib setvagan soda hisob qilib ketdi. وقد بيناه بالجقرده حتى لو باعه متبيعا مطلقا وبدا قشن بيان قيران باعنا خيار بين خيار أخشش يعني مرس قمايدو ديال أخشش ولأنه إذا تعذر رد البعض أن ممكن bir qismi endi ulanmaydi, bir qismi qaytirish mumkin bo'lmasa, lazimlab ketadi desa, buning illati chunki bir qismini qaytirib bo'lmaganligidan qapqog'ini qaytirishga mumkin bo'lmaydi. Chunki qapqog'ini qaytirman desang, sotuvchiga ziyon berishdan iborat. Uni sotolmaydi. Ishim yo'q, kasbini ham sotolmaydi. Va kadalika raddul ma'ibi. Shundaqla eybna qilib qolgan tovarni qaytirib berishmi shu sotuvchiga ziyon berishdan iborat. U saq topshirib bergan bu molni. Va ammal mawtu endi o'lan kelsak, falima zakarna annahu dakhala fi mulkihi. Yuqorida biz bayon qilgan mushunga asosan bu mulki kirgan dedik. Mulki kirdi degan g'ayri lozim kirdi. Yenish ehtimoli boroq kirdi. Va baqiya lahu xiyar ru'ya. Onun ko'rgandan keyin tanlash ixtiyorlikka qolgan bo'ldi. Va ru'yatu la turas. Endi bu ko'rash haqqi miras qoldirilmaydi. Xiyar shart miras qoldirilmaydi o'xshash. Qala va law ra'a ba'dahu falahu al-khiyar idha ra'a baqiyahu. Ay setolgan tovarning bir qismini ko'ribdi. Hammani ko'rmabdi. Ay hammani ko'rgan chaqda ondan xiyar ru'ya isbotlandi. Bilab qoldi deganda barman biz bilab qolgan kishini qanday mulkiga kirdi yo'q, ash so'zni qilgan chaqda mulki kirgan. Kirdi degan g'ayri lozim kirdi. Bir yenish ehtimoli boroq kirdi. Kesib etmadi bu so'z. Yani o'lgandan keyin ulash bilan kesildi. Topshirib oldi bu. Ha? Topshirib aslan muson azimlarda ko'ma qilgan so'da bu g'ayri lozim so'da bo'ldi. Lekin mulk ig'dochiga o'tkazdi. Shundan ig'dochiga o'tkazilgan bo'lsa ko'may setilib, qo'lini topshirib olmagan bo'lsa, ashada o'z joyi turgan qulni ozod deytalayman. Ko'pmas qaytaraydi-ku. Xiyar al-ayb bilan qaytirdi. Urug' tuqqanlar qaytirdi. Lekin hozir bu yerda xiyar ru'yaning o'zi bekavlab ketdi dedi. Xiyar al-ayb bilan qaytirish huquqi davomli bor. Bu bekavlab ketmaydi. Setuvchi ashu haq pulni bo'lgan kishi bilib ketsa bo'ldi ketdim. Uni bolalari dadam ko'may setayotgan mana endi biz ko'rdik, yandiribmiz deymiz. Meyada setuvgan narsa bir qismini ko'rsa, tapqagan qismini ko'rmasa, yanıla ko'rgan chaqda yandirib berish haqqi xiyar ru'ya isbotlandi deydi. Bu nimaga munosabatlik? Ash tapqagan qismi ko'rgan qismiga o'xshamaydigan narsa bo'lsa, eğer o'xshash bo'lsa hisob qilib لأنه لو لزمه يكون إلزاما للبيع. Çünkü az bir kısmını kırıp kapağını kömege halda muşu pütüp ketdi dep qalsak, bunun buldu. Kömey turib algan soda pütüp ketdi dep turuluşu ibarat. Ve ennehu khilafun nas. Yani bu aş hadiske zid kildi. Men ishtara ma lam yarahu falahul khiyaru idza ra'a. Bundan ki bu 10%'ni gördü, 90% kömegen. 90%'ni kömey turib alırsa şunu desek hadiske zid kep qildi. وكذلك الإجازة في البعض لا تكون إجازة في الكل.
Bunu ko'rdi. Ko'rgan chaqda ama 10%'ni hisob deb qolsa, hammaga hisob deganini bildirmaydi. O'xshash bo'lmasa, lima marra. Juqda bu ilzam lil ba' fi ma lam yarahu deb qildi. Shunami? ولا تصح الإجازة في البعض ورد الباقي. Endi bu sodini bir butun qilgan ekan 10%ni hisob deb qapqog'ini endi bo'lmaydi. Lima bayyana. Nima uchunsa bu yuaddi ila tafriq safaqa va huwa idrarun bil ba'i'. In ulima bi ba'd al-kull fayasqut ru'ya. Agar shu ba'zilar hamiz bilingan bo'lsa, vaqtdan chiqadi. Şu ko'gini bir qismi dedik. Şu bir qismini hisob men ko'rgan bo'lgan ekan, qolganini hisob emas desa bo'lmaydi ekan. Bir butun bir taraf qilmaymiz. Lekin biz oldin hisobda ru'yaning bo'lgan narsani to'g'rimasdan bilish, ko'rishimiz emas, bilish bilasizlar bo'ldi deganimiz var. Hozir 90%'da bilish vujudga chiqmadi. Chunki 90%da ko'rgan 10% o'xshamaydigan narsa dedik. Agar o'xshash bo'lib qolsa, hisob shu. Şunu idza ra'a baqiyahu deganda men deb qo'ydim. Qapqog'ini o'xshamaydigan bo'lib qolsa, shunda. Agar o'xshash bo'lib qolsa, hisob. Hamma ko'rganda o'xshash. Shu chaqda hisob bo'ldi, ko'rgan chaqda yo'q endi birman sen deb qaralaydi. Qala va ma yu'rafu bil unmudaji ru'yati ba'dihi ka ru'yati kulli. Ma'nosi to'g'ri chiqdi shu. Avrishga namunalar hammasi ma'lum bo'lgan o'xshash narsalar bo'lsa, yoki namuna orqali xiridaga sinadigan narsalar qolsa, uning bir qismini ko'rash, hammaga ko'rganda o'xshash. Wal aslu, yani asas qoida, annal mabi'a idza kana ashya'a, tovar qanday narsa shuni qaraymiz. İn kana min al-adadiyat al-mutafawita sanab setildigan, danilab setildigan, lekin bir-biri bilan cho'ngishli, xilla farqli narsalar qolsa, kathiyabi. Mesela burunqi zamonlarda setildigan kiyim-kechaklar bir-biridan farqli. Bu zavqdan chiqqan ekan, farqli. Rahlim shundaydi. Lekin hozir zavqdan chiqqan kiyim-kechaklar o'xshash. Mutafawit emas, mutaqarib. Ma'lum aşu aynı vaktki ahvalı qarta demekçi. Ve devab, mesela çarmallah, mesela bir atılan yani bir atının farkı var, bir koyulan yani bir koyulan, bir kalılan yani bir kalının farkı var. Xillam. Vel battif, tavuzun ucunda 15 kiloluk tavuz ya ki 3 kiloluk tavuz oluşu mümkün. Ve seferceli biye, biyenin çoğunrakları var, küçükü var. Ve rumman, anamın ucunda ونحوي واشون غوخشش ناسلا لا يسقط الخيار إلا برؤية الكل لأنها تتفاوت. أشهم من كوجان يمكن عندن اختيارلق çıkıdı, bikavuldu. Çünkü bu birbirinden xilla farqlangan narsalar. Ve in kana makilan aw mawzunan, makil va mawzun deganliklar qanday tushunmas? Hammasi o'xshash senga. Hammasi o'xshash, jiq farqlanmaydigan. Mesela buğday desek kilolab satılgan buğday olsa, şeker desek her bir danesi, yani bir danesinden asasen farklanmaydı. Onun farkını ondan sürüsüp ketmeymez. Mekil, yani kemçelindiğen, ya ki mevzun, mesela buğday, şeker, çay degendek narsalar. Ve huvallazi yu'rafu bil unmudaji. Bu mu şu evrişkisini, namunasını görsek hemen bilip olabilir. Burunqa guruj mesela buğday satgan adamlar onda burun qarang'ozlar satgancha bir siqim uni asta ko'stib unda satibdi. Undan tutishgandan keyin asta oqko'chini bir sichirab, uni jinglab o'pirdi. Baza boshqurish tuzliga vaqtladi. Bu evrişkilen hammasini bilgili bo'lgan narsa, aw ma'dudan mutaqariban yoki bir-biridan jiq farqlanib ketmaydigan, sanab setilgan narsalar, kal jawzi, mesela yanaq, val baydi, tuxum, hozir limonlar shunda bo'lsa, urukmi shunda bo'l chunki faru'yat ba'dihi bunun ba'zini ko'rash tubtilul xiyara fi kulli. Bir qismini ko'rsa, boshqasini ko'rgan bilan o'xshashulab ixtiyorlik qo'ldan ketadi. Bu anda mush kaljavz val bayd deganimiz
cho'ng kichikligi farqlangan, lekin shu xil yanaq, shu xil tuxumdan ishijma. Masalan, yanaqlarga nurg'un farqi bor. Masalan, qog'oz yanaq deymiz, ko'lmi yanaq deymiz. Qog'oz yanaq desak, shu qog'oz yanaqning turidan bo'lsa, shu bir daraxtning, bir bog'ning o'zidan bo'lsa, hammasi farqli, tamam, shu sifati shunda. Lekin ko'stishga qog'oz yanaqni ko'stib, undan keyin sotgan chog'da ko'lmi yanaqni bersa, o'zi yoqdi. Tuxumni ko'stishda, yerli tuxum ko'stib, keyin ondan sun'iy tuxumni bersa bo'lmaydi. Yani shu turdan bo'lish lozim. Masalan, badam desakmi, badam yaqin kelgan narsa deymiz. Lekin anda qog'oz badamni ko'stib bilan keyinliqqa ambulan sunduqlanmaydigan badamni sasi bo'lmaydi. Lianna al-maqsuda ma'rifatu sifati. Çünkü bu yerda maqsad shu tovarning sifatini obdan bilish. Va qad hasalat hozir shu avrishga orqali ko'rgandan keyin bu maqsad ado bo'ldi. Va alayhi ta'rif, urf odatmi shunda. Buni ko'pincha bu ahvollarda urf odat belgilaydi. Agar norozilik keltirib chiqdi ahvol bo'lsa, urf odat o'zligidan shakllanib, uni hamma ko'rman deydiganga udullaydi. İlla an yajidahu arda min al-anmudaj. İxtiyorlik yanla qolib qolgan ahvol bor. Bu bo'lsa-mu, ko'rsatgan avrishkidan nachar turini biz bayatdan degandek nachar turini ko'rsatmaylam sotman desa bo'lmaydi. Faykunu lahul xiyar. U chog'da ixtiyorligi bo'ldi. Bu balki bir tarafdan bu xiyarul ayb ahvolini kelib chiqishi mumkin. Ve in kana al-mabi'u mughayyaban. Yani bu tovar mughayyaban tahta al-ard. Zaminning tekka kirib ketgan, ko'rinmaydigan narsa bo'lib qolsa, kal jazari, masalan, savza, zadak deymiz. Va saljami, saljammo to'g'ri, lekin shaljam desa taxmin to'g'ri. Shaljam bu qushliq turuplar. Turuplarning jumlalarini bog'i, turupning yo'qmi? Ya çamg'a emasmi? Bu turib, çamg'ani lift deymiz. Lift. Bunu liftda shaklab qasdish. Bu liftda shaklab, chunki bu arab diyarida aslida manda nima yo'q. Shu yaqin kelgan narsa tushuntirildi. Bu turib bizning diyorimizda bor. Lobo deymisan. Uzunchaq turib bor, qizili bor buning. Bu ko'pincha qizil uzunchaqni bildiradi. Turkiyada bor emas, bizning uchunda bor. Miyada yo'q. Endi hozirdan kelgan bo'lishi mumkin. Ammo bulbuldig'ini shu chamg'o. Shuna chamg'o deb. Bu shaljam deydi. Turkchami shaljam deydi. Bu turib. Wal basal va thumi, piyaz, samsaq degan narsa. Wal fujli, fujl mawa jumlaq qizil turib bor. Fujl. Ba'da nabati. Köke zamin ustiga unda ko'klab chiqqandan keyin, aslida biz narsa bor deganligini bildirdi-ku. In ulima wujudahu tahta al-ardi jaza. Ashna ko'klab chiqqandan keyin, buning tigida savza yoki turib bakan deganda bir belgi bor. Endi barliqi ma'lum bo'lsa, jaza va illa fala. Ashun so'zlashsa bo'ladi. Lekin u ko'klab chiqmagan, quruq etizdan tigida savzada so'zlashsa bo'lmaydi. Chunki bormi yo'qmi Alloh alam. Yo'q ko'pincha ahvolda. Faida mushina faida ba'ahu mushtillik narsini zaminning asliga narsini sassa thumma qalamuhu umudajan satqandan keyin setib olgan kishi to'bashtalni qo'mirab ko'rib baqsa ko'rishamizdan cho'ngmi kichikmi subtxanda ko'rib baqsa varada bihi to'bashtalni qo'magandan keyin ko'rib baqab bo'ldi ekan deb rozi bo'lsa shuna xiyar tushib ketdi deymiz, tamom. Fa in kana mimma yuba'u kaylan kal basali kemchillab sotilgan narsa bo'lib qolsa, piyozga o'xshaydi. O'z vaqtida piyoz kemchillab sotilgan o'xshaydi ekan. Buğdayning birini kemchillab sotildi, hozir kilolab sotildi. Avvaznan kathumi val jazari ya kilo bilan sotilgan samsaq, savza, shu turli narsa bo'lib qolsa, batala khiyaruhu indahuma. To'bashtalni qo'mirab rozi bo'lgandan keyin bu oyda keyli vazni narsa bo'lib qolsa, bu chog'da sohibaning qarashida buning ixtiyorligi bekor bo'ldi. Hamma ko'rgan bilan o'xshashdi. Shunami? Va alayhi al-fatwa lil hajati. Unda ehtiyoj, ya'ni mushuna so'zini bitirib, kesib taraf qilish uchun, aslida azraqni ko'rib bilan oldim, tamom hisob deyilganga ehtiyoj bo'lg'achqa, biz fatvoni shu sohibaning qarashi bo'yicha beramiz. Yana va jaryan ta'amul bihi odatda shunda muomala qilib kelgan bo'lg'achqa.
وعند أبي حنيفة رحمه الله لا يبطل. İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ya o tövbe işlerine kumarıp kürep bakışından ihtiyarlığı bir kavalık etmeyi doğru da tutardı. وإن كان مما يباع عددا yani sanap setildiğin nasıl yapkarsan kelfujdi öz vaxtida kızıl turplarını sanap satığa okşayırken. Hazır mesela bağlam bilen satımızga şunga okşayacağım. Aşında setildiğin nasıl yapkarsan kelfujdi ve nahvihi فرؤية بعضه لا يسقط خياره. Onun bir kısmını görse yani aşı bağlap setildiğin turup değil. Yani tigide takıbı. Tövbe işlerini komarap köyenden kim? Hesap desem o hesap bulmaydı. Ama köye bile okşuş bulmaydı. Lima taqaddama? Li'annahu adadiyyun mutafavitun. Çünkü bunun birisine xilla paraklıdır. Hemmesi uşak çıksın kim? Bir mu etizden hemme turupları. وَلَوْ اِخْتَلَفَ فِي الرُّؤْيَةِ hem de iki taraf ixtilaflaşıp kaldı. Setva uçı men kömgen tağı dep durasa, satıcı yok sen köydün go, kürep, hesap dedin go dep munda tutuşup kaldı. Kimden hesap buldu? فَالْقَوْلُ لِلْمُشْتَرِي. Bir adam beyyine bulmagan ahvalda satıcının ispatı yok olup kalsa, şu çağda setva uçununki sözü hesap li'ennehu munkir. Çünkü o yani küreşini inkar kılatıdır. El-beyyinetu alel-muddai vel-yeminu ala men enkar. Eğer satıcı bunun köygenliğini iki guvaçıyla ispatlayalıysa, şunun gibi hesap. Bunda ispatlanmagan ahvalda bu inkar kıtılsa, müşinin sözü hesap olur. Elbette bu kasem kıpırıp, özünün ihtiyarlığını kol kaytıp aldı. وَكَذَلِكَ لَوْ اِخْتَلَفَ فِي الْمَرْدُودِ şundakla işkeylen kayıttırıp bəgən nəsidə ixtilaflaşıb qalsa فَقَالَ الْبَيْعُ لَيْسَ هَذَا الْمَبِيعِ Malını köygenlikin anmayma deb yandırpadı. Yandırpayandiken dükkan çıkıp bu men sana satkan mal emas bu. Başka malını yandırpırıpsa benim malım emas bu deb turuldu. لَيْسَ هَذَا الْمَبِيعِ Bunda ahvalda yana ve kedalike fi xiyar şart. Xiyar şart meselesi mi? Setavacı men 3 günlük xiyar şartını şart diýen, 3 gün içinde durduğan ve diýişken dep turasymı? Muş ahvalda el qawlu qawlul müşteri. Yani ve kedalik dediğo, ve kedalik nimege okşaş? Fal qawlu lil müşteri li'annahu munkar. Şunu okşaş, 3 ahvalda okşaşken. Satıcınınki beyyinesi bulmasa, setavacı bir qasam qıp basa, şunun sözü hesap buldu. Nişada qawluhu ma yeminihi. Ayadiste dediğo, el beyyinetu alel muddai vel yeminu ala men enkar. Yani alel mudda aleyh. Bayağı köyün şartları ixtilaflaşıp kalanmanımızda müşterilerin gibi çünkü o inkar kıldığını yok. Ama kaybetmegen çağın bayi inkar kılanlıkken bu inkar kılı çoğanlıkken nasıl söz bayinin sözü olmasa illetten nasıl yapabilirdi? Müşteri hazır inkar kılıdır. Yani ben almıştıramıdım ona deb inkar kılandık. Baya sen almıştırıpsa deb iddia kılıdır. Müşteri ben almıştıramadım deb özlük oldadıdır. Muş üç ahvalda el-qavlu qavlul müşteri ma'a yeminihi li'ennehu munkirun. Hem de ve firradden mahval başka ve firraddi bil aybi hem de malda eyip çıkıp kaldı. Eyip bilen kayıtır etken ahvalda müşaheden çatak çıkıp kaldı diyenle kim dava kıldı o? Setivağıcı dava kıldı. Malları çatak çıktı. Dava kıldı ahvalda el-qavlu qavlul bâ'i'amın. Satıkçının sözü hesap ma'a yeminihi li'ennehu munkirun. Vel müşteri mudda'i. Köyme çok satışlarla fazla felak yara da böyle devam. Mevada aslında kavul var. Yani bir yerde ihtilaflaşıp da. Setreken ağacı aldı. Müşteri kopup onu kiyin futbolda esas sormadı. Müşteri kopup bu ay bu siz çıktı bununla afay kökeyde dedim. Raddu bil ayb dedi ama raddu bil ayb. El kavlu kavlul bâ'i'. Bir yerde şu satıcınınki sözü hesap. Satıcı köymeyi toplum setretken de başlara gelmez. Ya el-asl yani. El-asl müşahede selametul mebiya ve bu satkancılıkla sak bagan degeni şu kaideligen. Kaide bir yerde çatakken yani kim dava kılatıdı o? Müşteri dava kılatıdı. İnkar kılığına satıcı. Satıcının kendisi güçlük bununda.
Özü tekşime algan, kömen algan. Müşterininki davatte o söz bayani oldu. Yandan birisine onun üstü davat yapışından söz şunu oluşuyor. Şu yerde qaysi taraf muddai, qaysi taraf mudda'ali deb shuni bekitsak, qasam qildig'ini, isbot talab qildig'ini mudda'ali ketgan shu qon. Ha. Yani yemin, qasam mudda'ali qildi. El-bayna al-muddai vel-yaminu ala man ankar. Bu anda shu xiyar ru'yaga munosabatli jidal chiqib qolsa, qanday bir taraf qilamiz degan masala. Qala wa man ba'a ملك غيره فالمالك إن شاء رد وإن شاء أجاز إذا كان المبيع والمتبايعان بحالهم. أما bu beyan fuduli meselesi. Aksaqallık qilib so'liq qo'ydilar. Başka adamning mulkini, başka adamning mulki bu. Başka adamning mulkini setib qo'ysa birisi, boshqa bir adam fal malik ashu malning egisi Khalisa insha aradda. Khalisa bika qildi o'sodni va insha ajaza. Khalisa hisob deydi. Lekin misha bir shart bor. Iza kana al-mabi'u wal mutabayi'an bihalihim. Tovar va so'lib qiluvchi ikki taraf hammasi aynan saq bo'lsa deydi. Ikkisini so'lab ketsa, ya tovar yo'qolib ketsa, o'chada unda khalisa hisoblaydigan khalis hisobdan unda shu. Hisob bo'lmaydi. Mishada bihalihim deb ko'pchilikni sakaldi-ku. Asli bu yerda 3 taraf bor. Al-mabi' bu tovar, adam emas. Al-mutabayi'an wal-malik. Al-thalatha ma'a al-mabi' al-arba'a bihalihim desek uchar to'g'ri. Mishada al-malik ne demidi? Malikni barcha. Malikmi shu hayot, shunda bo'lsa, ondan bo'lgan, bo'lmasa munosabatsiz. Bu beyan fuduli meselesi. Beyan fudulining vaqalkan şu hozir kitobda bayon qilgani, şu beyanninki arkanlaridan birisiga chetishlik. Bu bo'lsa-mu, şu so'dini qildigan mutaaqidan, so'd qilish shuni qo'ldan keldi. Shu bo'lish lozim. Mutaaqid olmay, uchinchi bir shaxs kelib bu so'dni qo'ysa, hisob bo'lmaydi desam. Shunami? Bundan keyin şu so'dni qilgan odam ikki tarafning birisi ya şu tovarning egisi bo'lish lozim, ya egisining vakili bo'lish lozim. Hajr qilinmagan bo'lish lozim. Endi hajr qilingandan bir siqib qo'ysa bu fuduli bo'lmaydi. Bu fuduli o'zining milni sota oladigan odam, masalan ko'pincha ahvolda masalan do'konni shunday qo'yib qo'shni do'konchilar namozga ketadigan, uy ko'rib kiradigan. Lekin biz qo'shnisdan ko'pincha nashpulni sotib qilayotganligini bilmas endi. Odat ko'rib turgan ekan, bilib u odam yo'q chaqdirmoqchida bir xaridor kelib qolsa setib qo'yamiz. Bu hamda at-ta'awun alal xayr, yordam qilishdan iborat. Yani bu adam özü, anda so'liqlagan odam bo'lgan ekan, qo'shnisinikini mashunda setib qo'ysa, bu chorba, bu so'liq qanday bo'ldi? Hanifi mazhabda bel fuduli mavquf ala ijozatil malik deymiz. Lekin so'da boshida joiz bo'lgandek qaraymiz deydi. Boshqa ulamalar boshqalar so'da emas bu deyishmi? Bel fudulini qanday tasavvur qilamiz? Boshqa bir odamning malini setib qo'ydi. Egisi kelgandan keyin rozi bo'lsa hisob, rozi bo'lmasa hisob emas. Shunami? Ham bu ittifoqga o'rin bor. Malning egisi hisob emas descho, hisob emas. Bunda hamma ittifoq. Agar hisob deb qolsa, ixtilof bor. İmam Abu Hanife, yani Hanefi mazhab ve Maliki mazhab ve İmam Ahmed'in bir rivayette bu bel fuduli hisob. Yani kim ilgisi hesap tabqası hesap buldu dedi. İmam Şafii ve İmam Ahmed'ler ve Zahiri'ler hesap emas bu dedi. Çünkü ilgisi emas. Biz erkanul beyada mutaaqidning birisi şu satışçı, manın ilgisi vekili bo'lish lozim degan, bu hech narsa emas. Shuni bu batil deb turoldi. Lekin İmam İbn Taymiye İbn Qayyim rahmetullohi alayhilar o'sha Hanefi mazhabining qarashini tanlab, bel fuduli ilgisi ma'qul deb qolgan ahvolda, ilgisi rozi bo'lgan ahvolda kuchga ega deb turadi. Mush rojih qarash. Hajr. Hajrda ikki turli bo'ldi. Birisi aql bo'lmaganlikdan kichik bola sabiy yoki saram bo'lsa, so'zsida pul hijlanmaydi. Yana birisi boshqalarning haqqini yo'lab, pulni berib bo'lmaydi. O'zidan qo'ldagi pulni xohlaganchani
Bizi qilaman desa, uni qozi cheklab qo'ydi. İki tarafdan hazır oldu. Gönderip akıllange. O adam malları kettima. Ketken ki yok ben satmaydım bu. 5000 koyduk telefonda bu. Sen 2000 koyduk sen tutup kapılar tutmay. Tölelange. O adam kadar kıldı. Setil erkekke xeridanı ağıdan kollap. İkisi razımda gelse de gönderdi. Bunu anlamasın yolu kolunu tonuydu. İmam Şafii rahmetullahi aleyh, İmam Ahmed'den bu soru hesablaması gördü. İlgisi xabar tepib hisob deyishga bog'liq. Muallaq turdi. Ya'lam anna tasarrufat al-fuduli mun'aqidatun mawqufatun ala ijazati al-maliki li suduriha min al-ahli. Bilginki, mushu aqsaqallik qilib setib qo'ygan kishiningki sharikatlari bu fuduli degan fuduli fil bay' yoki fuduli fi shira bo'lishi mumkin. İşkisi. Bunun başında ikavacık işler muşan çetildi. Muşunda aqsaqallik qilib o'zining mulki bo'lmagan tovarni tasarruf qilgan kishiningki şirketlere mun'aqidatun bu hesap bo'ladi. Yani şu çağda şu soda bir hesap bo'lgan soda bo'lganda, lekin mavqufatun ala ijazatil malik. Lekin haqiqiy egisiningki ma'qul kelishiga qarashliq. Yani muallaq tuturdu. Li suduriha min al-ahl. Nima uchun mun'aqidat desa, chunki bu to'liq salohiyati bor bir kishidan chiqqan so'z ma'lum. Biz yani bir mazhabning insoniy irodani qadrlaydi deganga bir necha misol qilib o'tdik-ku. Mushu. Bu to'liq bir salohiyati bor, yani o'zining butun mol-mulkini elib sota oladigan bir inson. Buni og'zidan mana shu pulga asla satdim deb bir so'di chiqdi. Yani şu lafzni biz eğer bekor qilsak, ma insonni qadrlamagan bo'lamiz. İnsanning karomatini yo'qotgan bo'lamiz. Chunki bu so'zni nolgitan desak, bu odamni qadrlamagan bo'lamiz. Shuni buni hisob qilamiz aytdim. Minal ahl. Bu to'xtamlish salohiyati bor bir kishi. Va huval hurul aqil baligh mudafatun ila al mahall. Mush so'z hozir nimaga qartildi? Aş tavarı qartildi. Aş so'da obyektde, aş mahal. Li'anna al-kalama fi. Çünkü söz aldım sattım degan söz şu tavar haqida bo'ladi. Va la darara fihi alal malik. Bunun da satqıchiga ziyon yo'q. Şu malning egisi ziyon ushmaydi buningda. Foydaga uchraydi, ziyon ushmaydi. Li'annahu ghayr mulzimin lahu. Çünkü bu so'da buningga majbur tanilgan so'z emas. Yani bu mecbur bu so'd tutib ketdi deb qarab o'tmaydi. Ya da uni hisob qilish huquqi o'zida. Va tahtamilul manfa'a taqab foyda qilishi mumkin. Ko'pincha ahvolda foydalar. Setib qo'ygan odammo shu malning egisining foydasini ko'zlab turib setib qo'ydi. Xarida ketib qolmasa unda. Fayan'aqidu tashihan li tasarruf al-aqid al-aqid. Shunga biz to'liq salohiyati bor. Aqli joyida elib sotadigan kishiningki lafzini bekor qilib o'tmaslik uchun bu savdo boshlanishi to'g'ri bo'ldi deymiz deydi. Va tahsilan lil manfaatil muhtamala. Yana tovarning egisiningki manfaatini qo'lga keltirish uchun hisob deymiz bu savdo. Boshlanishi hisob bo'ldi deymiz. ولما روي أنه صلى الله عليه وسلم دفع دينارا إلى حكيم بن حزام رضي الله عنه ليشتري به أضحية. ينا مشنك منعقد موقوف على إجازة المالك دينمزنن كدليل مش حديث. رسول الله صلى الله عليه وسلم حكيم بن حزام رضي الله عنه pul verip man qurbanlık koydum bir setilip ekip bergen deb buyurgan. Fashtara shatan thumma ba'aha bi dinarayn. Bir qo'y setib oldi shu bir tillaga. Setib olgandan keyin yo'lda kelsa setib olgan qo'yni 2 tillaga biramlar, yana 2 tillaga satdi. Vashtara bi ahad dinarayn shatan. Shunlar 2 tillani birga yani bir qo'yilib, bir tillani foizga birlab keldi. وجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم بالشاة والدينار فأجاز صنيعه. شو رسول الله صلى الله عليه وسلم onun qiyğını tasdiqlab to'g'ridabdi. ولم يمكن عليه. Uni aytlamadi. وَدَعَا لَهُ بِالْبَرَكَةِ. Unga barakat tilab duo qildi.
Çünkü keyingi vaqtlarda bu sahaba hatta topun situasyonu faydalanıptı degan. Qanday savdo qilsa foydalan oldigan bunda bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning duosining barakati bilan foydalanadigan bo'lib ketgan. Ve kana fuduliyan. Anda vajil istidlalmış hadiste. Mushu sahaba kimki setish ishlarda fuduliydi deydi. Bir qo'yni alishga ma'qul, vakil deyli bir qo'yni setilishga. Rasululloh o'zining o'rnida buyurgan desak, maqas setish ishida bu fuduliydi. Rasululloh setishga buyurmagan buni. Yana ba'ashata va ishtara al-ukhra bighayri amri. Çünkü o setib bo'lgan qo'yni setitib Rasululloh buyurmusimi, yani birini setib olgan. Yani bu hadisni asli qarasanlar, bu Abu Davud Tirmizi rivoyat qilgan hadis. Shunami? Abu Davudning rivoyatida va fi isnadi rajulun majhul dedi. Shunami? Abu Davudning rivoyatida tabi'i an shaykhin min ahli al-Madina an Hakim ibn Hizam deb bunday rivoyat qilgan. Asli bu hadis isloh bo'yicha mursal. Wal mursal hujjatun 'inda al-Hanafiyya. Nanki hadis dalil yaraydi bizning qarashimizda. Sen o mursalda bu deb e'tiroz qilsan baribir. Maysa qilaverma de. Yana Sahih Buxoriyda ana asli qarasanlar tahqiqdan hadis Urvatul Bariqi. Shunami? Hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam a'tahu dinaran yashtari lahu bihi shatan فاشترى له به شاتين فباع إحداهما بدينار وجاءه بدينار وشاة فدعا له بالبركة في بيعه وكان لو اشترى التراب لربح فيه. Bu Oratul Bariqin hadisi. Bu Sahih Buxoriyda kelgan. Sahih Buxoriy kelgan bo'lsa, buningki sanad nimasida ozroq gap bo'ladi. Imom Shafiy rahmatullohi alayh in sahha hadis Urvatul Bariqi fa huwa madhhabi degan. Endi hadis ulamolari buni tekshirib, tahqiqlab, ba'zi muhaqqiq olimlar, masalan Hafiz ibn Hajardek olimlar bu muttasil sahih chataq yo'q. Sahih Buxoriyning boshqa o'xshash deb unda yakilgan ekan. Biz Imom Shafiy qartan unday emas. Imom Shafiy rahmatullohi shu yuqorqi so'zga asosan in sahhal hadis fa huwa madhhabi degan ekan. Vaqat sahha undan keyin Imom Shafiy rahmatullohining mazhabini o'shin joiz deganga berishi lozim deb ilzom qilgan. Şagirdler ya biz batılda qaraydi desimi imamımız mezhebimiz shunday deymiz. Çünkü bu sayyidis. Yana Sahih Buxoriy va Muslimdagi qissatu thalatha allazina awahumul ghar degan mashhur vaqalik bor. Shuningda uchinchi birsi Allahumma in kunta ta'lamu anni istajartu ajiran bi farqin min dhurra فأعطيته فأبى ذاك أن يأخذ فعمدت إلى ذاك الفرق فزرعته حتى اشتريت به بقرا وراعيها ثم جاء فقال يا عبد الله أعطني حقي فقلت انطلق إلى تلك البقر وراعيها فإنها لك. المشرم وجه الاستدلال bu aşı fark من ذرة aşının ilgisinin ruhsuz aşını terip, elip, setip, şunun orunda aşında soğudunu koygan boğan iken bu mu? Fudulinin onысы hesap diyeni köstüdür. Yani tasarrufat hesap diyeni köstüdür. Liken de bir mezhepte biraz jeniş gibi bir yava. Yani bir mezhep setiş meselesi de en yakın bu. Lekin setiliş işi de küçük farklı. İmam Kuduri rahmetullahi aleyh Tecrid diyen kitap deydi. Kâle ashabına İzâ bâ'a mülke gayrihi vakafal aqdu ala icazetil maliki in ecaze caze ve in fesaka batala. Başkanının nüfusu satkan çağda amanını manşuluk alamsa edip bunu geç setidi o. Kalanı üçün deyilganda gep bulmaydı adette. Ama setiliş çoğun ve emmel müşteri fe in adâfehu ila gayrihi başka adam için ep koyman da inak bunda dese fekala iştereytu hâzâ thawba li fulanin bi elfin fekala el-bâi'u bi'tu mink vakafe muşna palan için dese fuduli solda palan için demeyin manç pulga satanla aldın dep qalsa bu özge ağam bulduğunu elişilen seçsin oturdu ayında bir fark var. Hem de setişte bu neyse zaten başkadan mülkü olgan diken falanı üçün sattım falanın ki melini satıp koydum demesi mi sattım dese aşağıdanın miski karışlar. Lekin Allah'ta da falanı üçün deyişi lazım.
innemal a'malu binniyat. Yo'q, innemal a'malu binniyat. Bizniki hozir ma sirtqi shu qalbdagi niyatni dalolat qilgan so'z bilan gaplashyapmiz. Nahnu nahkumu az-zahir vallohu yatawalla as-sarair. Ana nima deydi? Va kullu aqdin lahu mujizun hala wuqu'ihi yatawaqqafu ala ijazati. Qanday bir to'xtam bo'lsa, ana aqsaqalliqli bir odam boshi bir ishni qilib qo'ysa, bir to'xtamni qilib qo'ysa, bu ilm setimlar bo'lmasa boshqa to'xtamni o'z ishiga oladi. Bir to'xtamni boshqa odamning haqqida qilib qo'ysa, ahvol qaraymiz. Shu chaqda oshina hisob emas deydigan haqiqiy egisi ra'os odamning sibamu yo'qmi? Shu chaqda qaraymiz. Va ma la fala. Agar yo'q bo'lsa, yo'q bo'yicha. O'chadi va ma la fala. Agar unda egisi yo'qlab qolsa, ra'os egisi yo'q bo'lsa, birisi ashunda salohiyat kamtik odamlar uchun bir ishni qilib qo'ysa, bu chaqda mavquf bo'lmaydi. Chunki buni mavquf desak, u ham bilan qilgan odam uni kesilmaydigan odam tursa, qanday bir taraf qiladi? Undan keyin agar ashuna haqiqiy salohiyat va egisi bo'lmasa, u g'ayri mavquf deymiz. Aslida la yan'aqidu aslan deymiz. Agar ashuniki ra'os egisi bog'lab qolsa, bu aqsaqillik qilib qo'ygan bo'lsa, munaqidul mavquf deymiz. Hatta inna talaqal fuduli va itaqahu va nikahahu va hibatahu la yan'aqidu fi haqqi sabi wal majnun. Hatta degan shunlashqa, shunda bo'lg'achqa bir sabiyning ayoli ya sarangning ayolini fuduli talaq qilsa, ma balangizning ayoli talaq. Buning puli azat va nikahahu. Men mushuni apadim degandek. Vahibatahu ashu sabi va majnunninki mol mulkini hamon bir vaqtdan sadaqa qilibmisan. Sabi bilan majnunning mol mulkini xohlagancha sadaqa qilibmiz. Yoki bir hadiya qilib. La yan'aqidu fi haqqi sabi val majnun. Bu g'ayr munaqid aslan deymiz. Munaqid va mavquf demaymiz. Mavquf desak, bu sabi majnunni nafil qilmasa, lekin bu asli tigida bika nolga tanadi. Ma lafz hozir bika. Bu adam o'zini bilmay, bunda naloyiq ishni qilsag'ilsin va so'zini o'lgitang. Bika qiladi. Lekin sal qamisiga yavsa, mumkin qadar uning so'zini hisob qilibdi. Va yan'aqidu fi haqqil balig'il aql. Aql baligh kishining tavri nikoh taloq uchun bir gapni qilib qo'ysa, bu chaqda bu oqsoqollikqa bika ketmaydi. Soda başlanışda bir to'g'ri başlanganda qilib mavquf qiladi. Li'anna 'indal ijazati chunki aql baligh haqiqisi ma'qul deb tasdiqlangandan keyin yasiru al-fuduli aqsaqollik qilgan kishi kimga aylanib qoldi? Vakil. Ashu aql baligh haqiqiy haq egisiningki vakiliga o'xshab qoladi. Asli bu vakil emasdi, vakil qilmagan. Lekin biz ashadamning bir lafziyati qilmasin, yerga aylanib ketmasin og'zidan chiqqan so'z deb buni kuchab turib inovatga oldik. Undan keyin kim ma'qul deyishi, burun tatib sizni vakil qildim deganning o'rni bo'ldi. Hatta tarji'ul huquq ilay. Kal vakil bo'lganligida asli burun vakil qilmadi. Keyin bu ishni qilib qo'ygandan keyin maqsan vakilning o'rnida turdi degandek bo'ldimi? Keyin vakil qilib qo'ygandek bo'lsa, endi bu vakil bo'lgandan qanday oldi? Shu asli haqiqatning o'rnida butun ishlarni qila oladigan bo'ldi. Shuni mana satqandan pulni basladi, pulni topshirib ola oladi. To'y qilgan bo'lsa, masalan, to'ylikni baslar deb uni topshirib olgan gap. Al-huquq ilay. Undan keyin vakilning shu huquqlar qo'lda bo'ldi deydi. Odatda masalan bir odam vakil qilsak, shu odam bizning o'rnimizda setib, pulni topshirib, tovarni topshirib berib qila oladi-ku. Shunga o'xshash bo'ldi. Fa innal ijazata al-lahiqata kal vakalati as-sabiqa. Chunki o'shada kechikkan ijozat ilgirki vakolatga o'xshash. Shuni o'rnida qardoq dedi. Was-sabi wal majnun laysa min ahli al-vakala. Sabi bilan majnun boshqadan vakil qilinmaydigan bo'lg'achqa, vakil qilish salohiyati yo'q bundan aslida. Walal mubashara o'zim olmasam to'xtam qilinmaydi. Walil fuduli al-fasxu qabla al-ijazati li'alla tarji'a al-huquq ilay. Hamda fuduli unda oqsoqollik qilib bir ishqa dastur soldi bu. Shunami?
Ba'zida buni bosh og'riq keldi, avorchilik keldi yoki ziyon bo'lishi mumkin. Ba'zi so'z buni hisob qilib, o'ttirdi qilib yoki. Lekin bu o'sha ishni qilib bo'lgandan keyin pushmon qilib qolsa, keyin beshim og'rig'idek deb pushmon qilib qolsa, malning egisi, haq egisi hisob deyishdan burun mush ishni bekor qilishni shaqqi bor. So'da, ilm setim, nikoh, taloq yana ishni bekor qilishni shaqqi bor. Li alla tarjal huquq ilayhi. Yani keyincha haqli buni eslab avor qilmas uchun. Chunki bu odam vakilda qilib qolsa, bosh og'riqqa keldi buni. Pulni topshirib bergan qana molni bag'imlar yoki pulni asla yoki to'yliqni aslamana deb avor qildi. Bu bosh og'riqdan qutulish uchun gachida haqiqiy haqigisi tasdiqlashdan burun gachida yenivasi bo'ldi. Va laysa lahu zalika fil nikah. Lekin nikoh qo'ygan ahvolda yanolmaydi. Laysa lil fuduli al fasx fil nikah demakchi. Masalan, nikohda fudulilik qilganda qildi. Yigitning xabari yo'q. Bir qizchaqni, bir ayolni hemen paloniga appardim sizni. Tiyamlasi, tegdim. Hozir yigitning so'zi qarashibdi. Mavquf ala kalimat sahibi haq. Bundan keyin so'dida palonni o'g'lini setvatdim desa, odamning keyin qilishi qarashibdi. Shu orliqda bu yo'q, bu so'dni qilmadim, bashag'ir ekan deb yenivoldi. Lekin nikohida bu ayol men tegdim deb bo'lgan ekan, yigitning so'zi qarab turgan vaqtda yo'q, bu chataq ishgan deb qachida nikoh hisob emas deb yanolmaydi dedi. Bo'lmaydi ekan shu. Bu ishkili taraf fuduli bo'lishi mumkin. Qizga fuduli qizni o'rniq qo'yish mumkin, o'g'ilni o'rniq qo'yish mumkin, ishkilaylanga fuduli qilib qo'yish mumkin. Bu hozir hamda nikoh ishida nimaga aylanib qoldi? Bu vakilga emas, elchiga aylanib qolgan. Mana li'annal huquqa la tarji'u fihi ilayhi. Chunki shu nikoh ishlarida huquq fuduli qaytib qolmaydi. Lekin kimga qaytadi? Aşı kız ya yigit qaytadi. Lima urifa annahu safirun fi. Chunki bu fuduli hozir bu nikoh ishida kimga aylanib qoldi? Elchi. Bunun sözünü yo'q chiqarmas uchun biz shu masalada nikohdan boshqa masalada buni vakil deb qo'ydik. Ma nikoh ishida safirda ekanmiz. Vakil sen ba'da ijazat degan ba'da ijazat malik degan bu. Shu nikohda ma'qul oldim hisob desami, mushaqda bu fuduli vakilga aylanib qolmaydi. Safirga aylanadi. To'y qilgan zarar Ziyanat çünkü o ammayma sabırla red kılıç hakkı var mecbur olmaydı o. Ziyanat faydalı olsun mümkün. Şu fuduli kıygan soğudunu tohtanı bekar kılıyoruz. Onlarga hukuk kim qaytıdı? Sefirge qaytmaydı. Kız ya yigit qaytıdı. Ya şu nikahda sefir dedi. Ama başka tohtamda vekil dedi. Ondan keyin bu to'yliqni berang desa, qizcha o'z talab qildi to'yliqni shunama. Ma fuduli to'yliqni bersam sizga xudna pagan deyilmaydi. Ma haq hozir aslimga qaytdi. Yutga bekitish masalan, ba'zi nima ishladimi? Yigit shu yutga bekitdi-ku. Bundan boshqa huquqlar shunda. ولا بد من وجود المبيع والمتبايعين عند الإجازة. حقيقة يساب degan chaqda to'rt narsa tepilishi lozim. Saq bo'lishi lozim. El-mabi' tovar, mutabayyin fuduli bilan to'xtamlashgan ishkaylan malik ijozat bergan chaqda uch narsa bo'lishi lozim. Idla baqa'a lil-aqd bidunihim. Chunki ularsiz bu to'xtam aynan qolmaydi. Eğer bu arlıkta malik ölüp gitip kalsın, beka oldu dengen. Ama demek bu işten o'zi chiqish uchun to'rt taraf saq bo'lish lozim. Shu bidunihim degandim balki shu maliknimi arz qatib uchaylarni tovarni maqsad qilish kerak. Ham yoda haqqi sabiy val majnun dedi. Bu sabiyning ayoli bo'lamda shariatda hamda kichik bolalarni balog'atga yetishdan burun to'y qila oladi degan hukm bor.
Lekin bu to'yni o'g'limga berdim yoki qizimni berdim deganға shu vali shu to'xtamlashidir. Ammo sebibalning taliqi tushmaydi. Kishi bolalar uchun to'y qildi desam, bu to'yning haqiqiy maqsadi ado bo'lmaydigan bo'lsa-mu, bu to'y qilish burunqi vaqtda, masalan, ikki davlatning urushib ketishini oldini olish, ikki qabilaning o'tirini yarashtirish degandek ba'zi bir yokamda egallab qo'yish shog'imadi. Bu bolaning cho'nglab, balog'atga yetib, anniki aprin saqlasa, u qiz to'ylab qo'ldan chiqishimikan deb urug' tuqqanlar masalan da egallab qo'ydigan ishlar bor. Shu tariqada nikohlab qo'ydigan ishlar bor. Lekin bu hamda haqiqiy to'y emas. Qala wal ijazatu, endi ijazat tisadqu munaqidun mawqufun ala ijazatil asl dedik. Lakin ijazat nimadan iborat bo'lishar ekan? Şu haqiqiysininki gapiga qarashib ular tapqagan to'xtamni kuchga ega qilishdan iborat, hisob qilishdan iborat. Walau kana al-aqd muqayadatan, agar o'sha to'xtam tovarga almashtirish to'xtami bo'lib qolsa, yushtaratu baqa'ul iwadayni val mutaaqidayn lima bayyana. Bu ijozat qilish uchun ijozat qilgan vaqtida cho'qim her ikki tovar va fuduli bilan qarshi to'xtamlashgan kishi to'rt turlik narsa saq bo'lishi lozim. Lima bayyana, chunki bu muqoyada ahvolda tovarga almashtirgan ahvolda her ikki tovar ayni vaqtda saman, ayni vaqtda mabi' bo'la oladi. Lekin mabi' bo'lish kerak deganga ikkita tovar kirib ketadi deymiz. والله أعلم بالصواب. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.